Umra bilan ikkinchi umra o'rtasida gunohlarni umra yuvadi. Hajji mavrurni jannatdan boshqa mukofoti yo'q. Hajga tayyorlanayotgan ekan birodarlar bo'lsa, mana shu narsani yuragimizga yaxshilab o'rnatib olaylikki, men hajji mavrur qilishligim kerak. Chunki agar shu hajji mavrurni qilsam, har qancha gunohim bo'lsa, har qancha kamchiligim bo'lsa, albatta baribir jannatga kiraman ekan, chunki Rasululloh va'da qilgan ekan. Hajji mavrur bo'ldimi? Aniq jannatga kirasiz deyapti. Endi nima qilsam hajji mavrur bo'lasiz? Masjidil Haromda o'qilgan bir rakat namoz boshqa masjidlarda o'qilgan 100 ming rakat namozga barobar bo'ladi dedi. Hajga boradigan birodarlar eshitib qo'yinglar. Borib kelgan birodarlar bir yodingizga solib qo'yinglar. Madinada shaxsan o'zim guvoh bo'lganman, ana shu Takiyada masjidda o'tirganda o'sha yerdagi imom so'kkan. Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmatulloh. Birodarimizga yetalab yuradigan aravachaga shu ozgina so'ranganidek, endi ozmi ko'pmi ihsonlarini shu Dirshodbekka yetkizgani keldik inshaalloh. Dirshodbek, aka rahmat sizga, papsizlarga rahmat, ihson qilganlarga Alloh razı bo'lsin hammadan. Allohim shu bergan ihsonni Allohim o'zi qabul qilsin, mukofotlarni hammasiga rasman qilib bersin. Alloh hammamizni Qur'on ahlidan, ilm ahlidan bo'lishimizni hammamizni nasib qilsin. Hammaga qori o'g'illar, qori qizlar nasib qilsin. Alloh ham bu dunyoda baxtli bo'lsin ham. Alloh xayr. Azizlar, inshaalloh kimki ihson qilama desa inshaalloh mana shu Dirshodbekka bemalol yordamlaringizni aytmasanglar bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, Dirshodbekni dadalari ham kasal, girja bo'lib qolgan, undan tashqari ham ko'zlari ham ko'rmay qolgan. Kimki yordam beraman desa, mana bismillah, bizning telefon nomerlarimiz 557 bilan 05 06 06 gacha olsanglar, to'liq ma'lumot beramiz. Xudo xolasa yordamlaringizda ayamaysizlar degan umiddamiz. Dirshodbek, endi bizga ruxsat endi jigarim. Inshaalloh. Rahmat sizlarga, hamsizlar hammasi inson yemiz hammasi. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammasidan. Mana inshaalloh yana xabar olib turamiz, xudo xolasa. Inshaalloh. Dadangizga ham sog'lik tilab qolamiz. Dadangizga Allohim yaxshi bo'lib ketsin. Sizlarning baxtingizlarga. Alloh rozi bo'lsin. Shunchalik yoqlab keldilar. Shu zolarga, mujam kelganlarga rahmat sizlarga. Alloh endi sizlarga yo'llar sharoit ochib qilib nasib rizq qo'shib berishar keldilar. Shunga ham shukr. Mana hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Inshaalloh biz Dirshodbekni omonatlarni yetkizdik, ozmi ko'pmi. Endi Dirshodbek sizga sog'lik tilaymiz. Ya'ni inshaalloh yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Rahmat. Mana Shavkat akam boshchiligida shunaqa juda ham chiroyli ishlarda olib boryapmiz. Shavkat akamizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Shavkat akamizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Mayli, hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Inshaalloh biz Dirshodbekni omonatlarni yetkizdik, ozmi ko'pmi. Kimki yordam beraman desa, mana bismillah, bizning telefon nomerlarimiz 557 bilan 05 06 06 gacha olsanglar, to'liq ma'lumot beramiz. Xudo xolasa yordamlaringizda ayamaysizlar degan umiddamiz. Alloh subhanahu va taolo hadis qudusida marhamat qilib aytadi: "Ey odam bolasi, meni ibodatimga bo'shagin." Ya'ni qalbingni meni ibodatimga bo'shatgin, ko'ksingga boylikni to'ldiraman, qo'lingga rizqni yetkazaman, to'ldiraman. Agar odam bolasi bunday qilmaydigan bo'lsang, qo'lingni ish bilan ovora qilib qo'yaman, faqirligini to'sibman. Alloh taolo boy qilib qo'yaman demayapti. Mana shu bir savolga o'xshagan bir iltimos tushgan edi. Inshaalloh mana shu suhbat oxirida buni ham muhokama qilgan bo'lamiz. Bu darslardan maqsad shuni qilsak boy bo'lib ketamiz ekan degan xulosaga borib qolayotgan bo'lsak, noto'g'ri tushunyapmiz ekan darsni. Birodarlar, Alloh taolo boy bo'lishini taqdir qilgan bo'lsa, g'ib, cho'p, kofir bo'lsa ham boy bo'laveradi. Alloh boy bo'lishini yozmagan bo'lsa, 70 ta emas, 700 ta sababini qilganda ham bo'lmaydi. Maqsad boy bo'lish emas. Maqsad xotirjamlik. Alloh taolo agar meni ibodatimga qalbingni bo'shatsang, ko'ksingga boylikni to'lg'izaman deyapti. Ya'ni xotirjamlik degan ne'matni beraman. Qo'lingda qancha bo'lishidan qat'i nazar.
va qo'lingda muhtojlik degan narsani yo'q qilib qo'yaman. Qo'lingda qancha bo'lishing qat'i nazar, biror narsaga muhtoj bo'lmaysan. Agar shuni qilmaydigan bo'lsang, Alloh taolo aytibdi, ko'ksingni mana shunday narsaga to'ymaydigan qilib qo'yaman va qo'lingni ish bilan ovora qilib qo'yaman deydi. Qalbni Alloh uchun bo'shatish degani mana ko'p narsalarda aytib o'tdik. Qalbimizda nima borligini bilmoqchi bo'lsak, mana aytdik, qand qog'oz bilan misol qilib ko'rdik. Mashinamizni qolpog'ini ham misol qilib ko'rdik. Qo'yingchi siz bilan bizni xursand qilib, xafa qilayotganki narsa bor, bu bizni qalbimizdan joy olganligiga ishora. Qalbimiz faqat Alloh taoloning muhabbati bilan band bo'lishi kerak, boshqa narsani chiqarib tashlashlik kerak bo'ladi. Mana bugungi suhbatimiz inshaalloh mana rizqqa baraka kelishligini sabablaridan biri haj va umra degan mavzu. Haj bilan umrani nima aloqasi bor rizqimizga? Albatta bu yerda aytilayotgan ma'lumotlar oyat yoki hadisga asoslanib aytilayotgan ma'lumotlar bo'lyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytadi: "Tabi'u baynal hajj val umra, fa innahuma yanfiyani al-faqra waz-zunuba kama yanfi al-kiru al-khabath al-hadid waz-zahab wal-fidda, wa laysa lil-hajjati al-mabrur thawab illa al-janna." Imom Ahmad musnadlarda keltirilgan. Haj va umrani qilinglar dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Haj qilinglar, umra qilinglar. Zero bu ikkisi xuddi olov, xuddi o't, temir, oltin, kumushni kuydirib, ichidagi kirini, axlatini qanday ketkizsa, haj bilan umra insondagi faqirlik va gunohlarni shunday tozalaydi dedi. Demak, qaytarib aytamiz. Haj bilan umra xuddi o't, temirni, oltinni va kumushni o't kuydirib tozalagandek kishidagi gunohlarni va faqrlikni ketkizadi. Birodarlar, bu sahih hadis. Hajj mabrurni dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, jannatdan boshqa mukofoti bo'lmaydi. Ya'ni dunyoda oladiganimiz gunohlardan tozalanamiz, faqrlikdan qutulamiz, boy bo'lamiz emas. Shuni yaxshilab tushunib olaylik. Men asl bo'lsinki, maqsad boy bo'lib qolish bo'lgan. Boy bo'lish bo'lgan maqsad. Bu noto'g'ri maqsad. Maqsad 2 metr bo'lishmasda, 2 metr bo'lmaysiz hech qachon. Bo'ldi sizga shu 180 da Alloh berdimi? 180 gacha qoladi bo'yingiz. Xuddi shunga o'xshagandek, hozirgi kuningiz Alloh taqdir qilgan kun. Agar cho'ntagingizda 1 million so'mda bo'lishini Alloh taqdir qilgan bo'lsa, bu sababni qilmasangiz ham beraveradi. Faqat xotirjamlik degan narsa bo'lmaydi qalbingizda. Boylik deganimiz mana shu xotirjamlik birodarlar. Pulni ko'pligini tushunmaylik. Mana boshqa hadisda ana shu haj bilan umra gunohlarni ketishligi va darajani ko'tarishiga sabab bo'ladigan amallar deb ishora qilingan. Mana boshqa hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Tabi'u baynal hajji val umra, fa innahuma yanfiyani al-faqra waz-zunuba kama yanfi al-kiru al-habath al-hadid." Bu Nasoiy sunanlarda keltirilgan ekan. Haj bilan umra ibodatini qilinglar, albatta bu ikkalasi insondan kasallik, gunoh va faqrlikni ketkizadi, xuddi temirni tozalagandek u. Demak, mana shu hadisga suyanadigan bo'lsak, haj bilan umra ibodatini qilgan kishi gunohdan tozalangan holatda keladi bir va faqrlik degan narsani ko'rmaydi. Muhtoj bo'lmaydi bir narsaga. Alloh taolo kerakigan paytda kerakicha narsani yetkazib beradi. Haj va umraning fazilatlari. Mana haj qilinguncha qilingan hamma gunohlarni kechiradi. Ya'ni inson 50 kirib boradigan bo'lsa, 60 kirib hajga boradigan bo'lsa, mana shu 60 yilda qancha gunoh to'plangan bo'lsa, haj albatta uni yuvadi birodarlar. Shuning uchun hajga borib kelgan odamlarni qarasiz, ketayotganda bir boshqacha rang bilan ketadi, kelganda qarasiz, qandaydir nur paydo bo'lib qoladi yuzida. Bu Alloh taolo gunohini kafforat qilganligini belgisi emasmi? Agar hajda, mana hadislarda keladi, "Ama alimta annal islama yahdimu ma kana qablahu." Axir bilmaysizmi dedi Amr ibn Osga. Islom jach kirgunimga qadar men juda ko'p gunohlar qilganman. Juda ko'p musulmonlarga qonim to'kkanman deb Amr ibn Os. Alloh meni kechirarmikin deganda Amr dedi. Axir bilmaysizmi? Islomgacha bo'lgan gunohlarni Islomda qabul qilgan kuningiz Islom kechiradi. Hijratgacha bo'lgan qilingan gunohlarni hijrat yuvadi, tozalaydi va haj qilingigacha qilingan gunohlarni hammasini tozalaydi dedi. Demak, hajga ketayotgan birodarlar bo'lsa mana shu gunohlardan tozalanib kelishligini bir fikr qilib qo'ysin. Va haj qilib qaytib kelayotganda qayerdan keldi va qanday holatda keldi esdan chiqarmaylik. Hoji birodarlar. Ko'ryapmiz hojakalarda deb turib,
odamlarda aybi bo'lgan narsani butun bir haj qilib kelgan hojilarga to'ngayotgan odamlar ham yo'q emas. Ko'ryapmiz, palonchi hojimi ana qilyapti. Nima qilaylik, u bitta odam bo'lsa, u bitta odam islomga hujjat bo'lmasa, uni tushunmas ekanda. Ana deydi, qora keng deydi, ana keng deydi, namozxoning deydi. Ulamolardan biri aytadi shogirdlariga, sizlar deydi, islom degan Qur'onni bittadan tuyunigini qorovulsizlar deydi. Mana bilamiz, o'rta asrlarda qalani himoya qilib turganda ichkarida bittadan tuyunigidan kamonat tutib turgan joy bo'lgan. Bittadan tuynikka qorovulsizlar bittadan aynaga deydi. Harakat qilinglar deydi. Dushman sizlar qo'rqilayotgan derazadan kirib kelmasin. Sizlar islomda mag'lub bo'lishga sizlar sabab bo'lib qolmanglar deydi. 100 ta odam derazadan qo'rqilib turibdi, kira olmayapti. Bittasi zaiflik qildi, dushman shu yerdan kirdi deydi. Qolganlarning xizmati, qolganlarning mehnatini ham bir pul qilib yengib ketadi deydi. Shuning uchun haj hamma gunohlarni kechiradi. Hajdan kelayotganda inson onadan tug'ilgandek bo'lib keladi. Hajji mabrurni jannatdan boshqa mukofoti bo'lmaydi. Haj amallarning eng afzali. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan yo Rasululloh amallarning eng afzali qaysi deganda Allohga iymon keltirishlik va payg'ambarga dedi. So'ngra qaysi dedi? So'ngra hajji mabrur dedi. Hajji mabrur nima? Hajji mabrur ana shu ihromga kirgandan boshlab ustida birorta bir kiyimi qolmagandek. Ustida oppoq ihromiydi o'r yerida, usti ham, badani ham, qalbi ham gunohdan toza bo'lishligi. Ihromga kirganda birodarlar, biroq bilan urushi bo'lmaydi, biroq bilan so'kishi bo'lmaydi, bir narsa talashi bo'lmaydi, bitta chimalini o'ldirib bo'lmaydi, daraxtni bakani yulib bo'lmaydi. Mana shu narsani qilganda borgan, hajga borganimizda shu narsalarni bilamidik birodarlar? Ko'zimiz bilan ko'rganmiz. Zamzam uchun bir-biridan urushib ketayotganlarni, meni joyimga o'tirib bir-birini o'qiyotgandi, non talashayotgandi yoki qandaydir hadya talashi bir-birini yo'qolishib ketayotgandi. Birodarlar, qanaqa haj u? O'sha ketayotgan odamlarga shu narsa tushuntirilganmi? Yoki birov tushuntirmasa ham o'zi so'raganmi? Qanaqa qilsam to'g'ri bo'ladi deb. Mana shu joylarda juda ko'p o'rinda biz beparvo qolamiz. Hajga ketayotgan birodarlar bo'lsa, so'rab turishni o'rganib yana ketaylik. Toki umrimizda bir marta bo'ladigan bu ulug' safarni mukammal ado qilib kelaylik. Haj fazilatlaridan katta yoki kichik gunohlarni kechirishligiga sabab bo'ladi. Man hajja hadal bayta falam yarfuz va lam yafsuq raja'aka yawmi waladat ummuhu. Kim mana shu uyni haj qilsa dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va urushmasa, so'kishmasa, talashmasa xuddi onasi tuqqan kundagidek pokiza bo'lib keladi gunohlardan dedi. Begunoh odam bormikin degan savol bor. Bor akalar. Ana shu Arafatdan tushib Alloh taolada hajni chiroyli bajardimi? Shukr onadan tug'ilgan deb shu odam. Gunohi yo'q shu odamda. Hajji mabrurning mukofoti faqat jannat dedik. Al umratu ila al umra kaffaratun lima baynaha. Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna. Muttafaqun alayha darajadagi hadis. Umra bilan ikkinchi umra o'rtasida gunohlarni umra yuvadi. Hajji mabrurni jannatdan boshqa mukofoti yo'q. Hajga tayyorlanayotgan birodarlar bo'lsa, mana shu narsani yuragimizga yaxshilab o'rnatib olaylikki, men hajji mabrur qilishligim kerak. Chunki agar shu hajji mabrurni qilsam, har qancha gunohim bo'lsa, har qancha kamchiligim bo'lsa, albatta baribir jannatga kiraman ekan, chunki Rasululloh va'da qilgan ekan. Hajji mabrur bo'ldimi? Aniq jannatga kirasiz deyapti. Endi nima qilsam hajji mabrur bo'ladi? So'rab o'rganaylik. Palonchi uch mahal xol beradi desa, ovqatga qiziqib, palon so'm 50 so'm orzon berasiz unga olib borib, birodar unaqa bo'lmasin. O'rganaylik manga ketish. Kim bilan ketishda qat'iy nazar mana o'rgatib ketaylik-da, borganda biroq bizni yetalamasa ham o'zimiz amalni qiladigan bo'laylik. Lekin men afsus bo'lsinki, pulni berdingmi, bo'ldi bizning hajimiz haj. Endi nima bo'ldi? Haj mabrurni fazilat hajni fazilatlaridan. Mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadi: Fazlu salati fi masjidil harom ala g'ayrihi 100000 sala. Masjidil haromda o'qilgan bir rakat namoz boshqa masjidlarda o'qilgan 100000 rakat namozga barobar bo'ladi dedi. Hajga boradigan birodarlar eshitib qo'yinglar. Borib kelgan birodarlar bir yodingizga solib qo'yinglar. Magazinni yopib, hoji sala deganda magazinga masjidga ketgan kunlarimiz bo'lgan. Shunday emasmi? Mehmonxonadan chiqmasdan yotganlarimiz bor. Qachon uyga ketamiz? Yo'g'i bo'lgan bo'lsalar kerak. Yuraveramizmi? Boraveramizmi? Madinada shaxsan o'zim guvohi bo'lganman, ana shu takiyada masjidda o'tirganda o'sha yerdagi imom so'kkan.
Ve sen neçi bin kilometreden geldin? Barış, Mescid-i Nebevi'ye. Üçü de namaz okuşken, min reket namazı bulan bara var bara deyip hayra gelmek örgümüz buralarda. Hacı ketekken ne olsa, şicat ketekken de zor buladı. Otalar, ömrümüzde bir mette kete yapız. Şaşırtırmıyorsalar mı? Şaşırtırmıyorlar desek ketekken de hemen olsa kolla palvan boyan. Yok, biz bir mette kete yapız. Biz şaşırtırmıyoruz deydi. Bu arada, hac tükep, ihrandan düşüp, hacı boyandan keyin, endi bolam, bol oldu yani işte boyan yakşı. Üyümüzü getirdik, boraylık. Malım azıp gitti, koyum ölüp kaptı. Eğer şu hacge tergeli kötü yürürken buradalar olsa, buradalar yeti boramız mı, yok mu? Allah kabul kıldı mı, yok mu? Kaket ekenimizi bile boraylık. Mekke'ye borgende bir reket namazı 100 bin reketke yutadıkken Mescid-i Haram'da namaz okumayı bozordu, ne kadar buradalar bunu ne ait koyu? Öşet'teki bar neyse kara suğumuzda bar. Yine arzana bir ülkemiz bir kap tasla yaptı o şeyde. Özümüz bilen bu genç. Bir kap tasla yaptı, satamende palise geçip kaptı. Sürüştü ülkesi özümüzü, hoşumuzu, korosumuzu, nağızı alakken. İşen oraylar, siler ayetiyken aşı, latta puttalar. Hacı ayalar, hacı atalar. Özümüzü, korosumuzda bu. O şeyden o şıktadı, şirk batırıp akalar. Fakat üyede Mescid-i Haram var, Mescid-i Nebevi var, Kadir yeteylik. Uğulasakken boşuda uğulaylik, demasakken boşuda uğulaylik, çıkmayalik o şeyden. Kâbatullah'a karab duruşu ibadet degen, namaz okuyken ayağınızda halis kalmak yapmasa karab durun. Eğer tavaf kılışı küçücük etmesi karab oturun, uğulayın o şeyden, ibadet. O şey için Peygamberimiz zaten yaptı, hacli faziletlerden bir reket namaz Mescid-i Haram'da 100 bin reket yeteyim dedi. Benim mescidinde okulken namaz. Başka mescidde çalışırken de min beraber katledi, savaldı. Ve Mescid-i Aksa'da okulgen, Beytül Makdis'de okulgen namaz, başka mescidde okulgen namazı 100 beraber geteyim değildi. Ketiyken de palvan boladı hemen. Lekin, meyerden tergeli ketken bolsa, şaşırmıydı. Yine bir tane ziyaret var bir şekilde, yaşlar köprü haram yürgenliğini köresen. İnsaflı ayet adıyan bolsa ki. Yaşlar köprü ibadet geçen kalbuladı. Keşsara yakara kendi. Bu niye maitelik? Hacdi faziletlerden bu günde Arafat günü var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etedi. Mâ min yevmin ekter min en yutikallahu fihi abden minen nari min yevmi Arafa. Allah da Allah cehennemden dozaka hüküm kılıngenlerde azat kıyan günü buladıyan basa. Mana şu gün açıdaki en köp azat kılınladıyan gün Arafat günü deydi. Arafat günü Allah Teala'da rahmeti şuna yağarken ki hatta ki iblis ümit korarken meniyem Allah keçir varsa kereydi. Rahmetli köp yağılgenli giden. En yakşı dua Arafat günü buladı buralarlar. Çünkü en yakşı dua Arafat günü de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerden merhamet kıyam. Arafat günü de bazı bir halklarda bari aileni kör adıyan bu siz ama şu Arafat meydanı, Arafat takı da. İbadet kılıyken, tasbih etiyken, namaz okuyken, Kur'an okuyken, bizkiler geplaşıp otururken. Fazanını katta kılıp kaynatıp alıp, yemeğden, içmeğden, balaçakasından, oğul kelimden geplirdi. Burada da Arafat günü, bu günahlar keçirildiğin, hac boladığın gün şükür. Bir para bakalımız. Hacdi faziletlerden bu Hacerul Asvat'ını salam bir şey günü, istilam. Vallahi dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. La yabasuhullahu yevmal kıyama. Allah'a kasam ki Allah bana şu Hacerul Asvat taşını tırıltıradı kıyamet gününde dedi. Lahu aynani yabusiru bihime, yubusiru bihime, valisanu yantiku bihime. İkide közü buladı kör adıgan. Ve tılı buladı yapır adıgan. Ve kim unga salam verip, unga bir salam bergen bolsa elbette güvahlı kötü dedi. Hadislerde keladi. Hacerul Asvat bu kara taş degani tercümesi. Özü aslida İbrahim Aleyhisselam bana şu Kabe'ni kurarken payette bitti bürçegini başka bürçelerden farklı bir oluşunu halladı da oğlu İsmail'e bir başka çarak bir taş taf gelin dedi. Şuraya koyalık acelip dursun başka bürçelerden dedi. İsmail Aleyhisselam bir ailen toplanmasına kaydıp gelen de İbrahim Aleyhisselam abbak taşlı o şekilde onlatıp devaldı devam etkizekken burada duruşluydu. Ya atacan kim hap geldi bunu diye dese Cibril hap geldi diye. Cennetten hap çıkanılgen o taşı buradalar. Ah bugün Savvadat huzunu başa İbni Adem Resulullah Aleyhisselam etti adamlarda günahlar onu karaytırıp taşıdı diye. Ah bugün bu taş. Bana şu an o
Arabiston kanallarida shu o'tgan yillari shunday dokumentali film berilgan edi. Ana shu g'arb olimlaridan bittasi shu toshni tarkibini o'rganmoqchi bo'lib bir yo'lini qilgan ekan-da ko'chirib ketgan ekan. Shu televizorda gapirilgan gap, bir olim gapiryapti. Ko'chirib tarkibini o'rganib bir kashfiyot qilmoqchi bo'lgan. Alloh izn bergan shunga. Tekshirgan, kashfiyotini olib chiqqanda gapirgan. Manomancha ish qildim, manomancha yil kuzatdim. Xulosam, yer yuzida bu toshli tarkibidagi ximiyaviy element yo'q ekan. Bu bizi sayyoramizdan chiqqan tosh emas. Shuning uchun men guvohlik beraman. Ashhadu alla ilaha illalloh, ashhadu anna muhammadan musulmon bo'lgan shu odam. Ana shu hajoba asvat bor birodarlar. Kim unga salom beradigan bo'lsa, albatta qiyomat kunida guvohlik ko'tadi deyapti. Ya, tiqin ekan deydi. Bo'lmaydi. Birodarlar, mana hajga borganlar gaplashib qolsanglar, o'zi harakat qilib yeta olmagan odamlar. Bir akamiz aytib bergan, u hajga bormagan edim men unda. Shu ikki marta harakat qildim, iloji bo'lmadi dedi. Keyin bu yoqqa o'tib turib o'zimga ta'sir qildi, to'xta. Allohning mehmoni mana, Allohdan so'ramaymanmi? Allohga ikki rakat namoz o'qib so'rovdim dedi, odamlar o'zlariga suv olib qo'ydi dedi. Juda ko'p bunaqa bir karomatlar ko'riladi u yerda. Lekin bizgilar bozordan bo'shandik, bu narsani ko'rgani vaqti yo'q. Hajji mabrurning mukofoti faqat jannat deyildi. Demak, sizlar bilan birodarlar, mana bir necha kunlar ichida rizqqa taalluqli bo'lgan darslarni ko'rib chiqqan bo'ldik. Bular tavakkul. Kim Allohga tavakkul qilsa, uni hisobi Allohning qo'lida bo'ladi. Har qanday mushkulni oson qiladi. Kim taqvo qilsa, Alloh taolo har qanday mushkuldan mahrajni beradi. 14 ta foydani sanab o'tdi. Yana vallohu alam. Siylay rahim, umrini davomiy bo'lishini, rizqini barakotli bo'lishini xohlasa Sila rahim qilsinlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Istig'for va tavbani gaplashdik. 5 ta narsani va'da qildi Alloh. Yomg'irli bulutni, moli dunyoni, bola chaqani, daryoni va bog'rolarni va'da qildi. Zaiflarga ihson deyildi. Umrini, rizqini barakotli bo'lishini xohlasa, zaiflarga ihson qilsin dedi. Zaif deganda quvvat aksi dedik. Sizdan ko'ra qaysi bir tomonda zaif bo'lgan kishiga muruvvat qilishingiz bu ihson bo'ladi. Zaiflar iladi oldidan qidiringlar Allohning roziligida deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Alloh yo'lida infoq ihson dedik. Rasululloh qasam ichib aytdi. Alloh yo'lida qilgan har ihsoningizga qasam sizlarni dunyoyingizni kamitib qo'ymaydi. Qalbni Allohning ibodatiga bo'shatishni o'tdik va haj bilan umrani o'tdik. Bu ichida nikoh bor. Mushkula tushganda faqat Allohga iltijo qilishlik bor. Bularning rizq kelishiga sabab bo'ladigan ishlardan. Mana endi birodarlar bu kitobimizdagi aytmoqchi bo'lgan gapimiz tugadi. Xulosalaymiz. Shunday savol bo'ldi. Mana shu 8 ta sabab aytilindi. Shu 8 ta sababni qilsa Alloh boy qilar ekan degan savol bo'lyapti. Shundaymi? Ha, boshqa mamlakatlar, umuman kofir bo'lgan mamlakatlar bu sabablarni bittasini qilmasa hamlar zo'r yashayapti ular. Unga nima deysiz xaroka degan savol bo'pti. Yaxshi savol. Ish o'zingizga berib keldingizmi shu savolni? Ba'zi odamlar bor, qo'ying u kofirlar, bu musulmonlar deylik. Ba'zi odamlar bor, halolni haromni puydamasdan yeydi. Lekin semirgani semirgan. Tishi ham og'rimaydi, subhanalloh. Asl bu sabab tutattasini qilyapsiz, bo'lmayapti. Bu sabablarni qilishda maqsad nima, birodarlar? Boy bo'lishmi? Boy bo'lmaysizlar. Agar maqsad boy bo'lish bo'lsa, bu noto'g'ri maqsad. Chunki onalarda qonnida dedi Rasululloh. 121 kunga to'lgan kuninglar. Birodarlar, mana shuncha 8 ta darsimizning xulosasi, diqqat qilib o'qlamasdan qudratlar. Maqsad boy bo'lishlik bo'lsa, bu noto'g'ri maqsad. Biz boy bo'lmaymiz. Onalarda qonnida 121 kunga to'lgan kuninglar, rizqinglarda ajalinglarni yozib qo'yadi, deyapti. Bo'ldi. Siz g'irt kofir bo'lsangiz ham, taqvoli mu'min bo'lsangiz ham shu rizq keladi. Ko'paymaydi bu. Kelishganmi sizlar bilan? Rizq ko'payadimi, ko'paymaydi degani yo'q, rizq ko'paymaydi. Rizqqa faqat baraka keladi. Yozib qo'yildi 1 tonna non ishingiz, 1 gram ham ochishmaysiz. Yozib qo'yildi 500 litr suv ichishingiz, 1 litr ham ochishmaysiz. Kelishdingmi shunga? Nimaga boy bo'lish kutyapsiz? Rizqi tugagan kuni ochalis keladi. Boy bo'lishni maqsad qilib qilsak, noto'g'ri maqsad qilyapsiz, birodarlar. Biz xotirjamlikni istayapmiz. Bilal ibn Raboh qul bo'lgan.
Endi 20 minut, 10 minut vaqtimiz bor. Bilal roziyallohu anhu qul bo'lgan. Go'daligidan qul bo'lgan. Umayya sotib olgan. Qul bo'lgan. Islomni qabul qilgandan keyin qattiq azob bergan Umayya. Aytadiki, "Ey Umayya" dedi. "Bilal" dedi. "Men seni dedi qoningni boqsam" dedi. "Kiyimingni bersam" dedi. "Yotog'ingni bersam. Shuncha narsani mendan olib turib" dedi. "Nimaga meni gapimga kelmayapsan-u Muhammadning gapiga itoat qilyapsan? Muhammad senga nima berdi?" dedi. Bilal roziyallohu anhu qora bo'lib tug'ilgan bo'lsa uni aybi emas edi. Alloh uni qora qilganidir. Nima uchun u qul bo'lib yaraldi? Nima uchun u boshqalarga inson ixtiyori uni qo'lda emas? Ichi ezilar edi. Dunyodagi adolatsizlik ko'rib ichi ezilar edi. Bo'lmasam agar faqat qonnini to'yishligi, ustini butligi tomini o'ylaganida bor edi bu hammasi. Hozirgi kunda shunga tushunib qolgan u. Yaxshi yeb, yaxshi kiyayotgan odam yaxshi yashaydi degan narsa bor edi, shundaymi? Bu mana shu kapitalistik tuzumda bizga berib qo'ygan tushunchasi. Aytganmiz. O'zingizni kimligingizni bilmoqchi bo'lsangiz, 10 ga kelgan, 12 ga kelgan o'g'il qizingizdan so'rang. Mahallada kim yaxshi hayot kechiryapti? Kim yomon hayot kechiryapti deng-da. Siz kim bo'lsangiz, qalbingizda nima bo'lsa, borayotgan shu narsa o'tgan bo'ladi. Falonchining 3 ta mashinasi bor, falonchining uyi chiroylik, o'sha yaxshi yashayapti, yaxshi yashayapti. Falonchida shu narsa yo'q, o'sha odam yomon yashayapti deganda bilingki, dunyoga muhabbat ichingizda moncha ekan, bolangizga shu narsa o'tibdi. Xotin bilan, aka-ukangiz bilan gaplashib o'tirganingizda eshitgan. Yaxshi hayot deganda faqat pulni tushunadi biz odamlar. Bilolda bor edi bu tinchlik ham yo'q bor edi. Muhammad menga xotirjamlikni berdi dedi. Pul bergani ham Bilol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishiga. Xotirjamlikni berdi dedi. G'arb mamlakatlari boshqa bir kofir mamlakatlar rivojlanayotgan bo'lsa, birodarlar, xo'p, mashinalari zo'r, uylari zo'r, negativlarchi, qushlik ikkita qanoti bo'ladi. Moddiy tarafi, ma'naviy tomoni. Ana shu g'arb mamlakatlarining moddiy tomoni zo'r. Biz xohlayotgan, hatto kartochka piyozni ochib beradigan apparatlargacha bor. Kir yuvadigan, idish yuvadigan apparatlargacha bor. Yetishib ketgan, aytamiz 150 dan yeta olmaymiz ularga deymiz. Shundaymi? Ma'naviy tomoni qaraylarchi, xotirjammi shular? Agar faqat pul bilan bo'lsa, shular xotirjam yashash kerakmi-di? Ti uvolin desa ishdan. Otvaryapti o'zini jim o'tkizib. Tashavaryapti o'zini. Endi nima qilaman? Qonnimni qana boqaman deya. Bo'lmasa bor. Yo'q emas, orttirib qo'ygan, lekin ishi uchun yashaydi ular. Qalbi xotirjammi? Ko'ryapsiz birodarlar, har xil ranglilar ko'payib ketyapti. Yalang'och yuradiganlar ko'payib ketyapti. O'sh hayotni yaxshi ko'ramizmi? Ularga bizni chiroq qilib ko'rsatishayotgan paytda ularni bizga. Mash tomonni ham ko'raylik. Tanganing ikkinchi tomoni ham bor birodarlar. Chiroyli asbablari, chiroyli mashina, chiroyli kondisiyani ko'rsatgan orqa tomonni ko'rsatib qo'yishsin. Qaraylar orqa tomonda nima bo'ladi? Qirilib ketyapti bular. Bir kampir o'lib qolib, undan bola chaqasi qo'ni-qo'shni xabar olmaganligidan sasib ketganligidan kiyidan bilib kirishyapti o'lib qopti mana kampir deb. Shu hayotmi? Xaladaligi to'ldir, kalbasani sirdi yedi. Moddiy tomoni zo'r, lekin ma'naviy tomoni yo'qligi uchun zo'r deya olamizmi hayotini? Ana shu g'arb mamlakatlaridan bittasiga borib kelgan odam aytgan edi. Yotoqxonasining ro'parasida ikkita villa bor ekan, ikki tashli, ikkita katta uy. Bittasi ana shu o'sha mamlakatliklardagi, bittasida arab yashar ekan. O'shaga borib qo'ygan. Bu arab uyida har kun bir kun valima, bir kun aqiqa, bir kun to'y, bir kun boshqa doim odam qaynab turadi deydi. Mononing uyida er xotin yashaydi 35 ga kirgan deydi. O'sha bir hafta turgan bo'lsa kuzatgan akalar. Bu 12 ganda aytib qo'yay. Ertaman 8 da er xotin bittadan mashinasi minib chiqib ketadi ishga. Dun bo'ladi uy. Hech kim yo'q boshqa. 35-40 ga kirgan er xotinda. Kechpayt keladi, shanba chiroy yoqadi, o'chadi, ertaman ishga ketadi. Hayoti ishi uchun. Qiziqib, bu tomoni qanaqa bo'lsa faqat shanba kuni debdi. Nimaga desa, agar qo'qqis uxlab qolsa ishdan haydab yuboradi. Kasal bo'lib qolishidan qo'rqadi. Nimaga? Ishdan haydab yuboradi. Bir kun kasal bo'lib bormay qolsam ishdan haydab yuboradi. Hayoti birodarlar ishi uchun. O'sh hayotimiz xolayotgan. Agar biz bu darslarni eshitib turib, ha o'shlar ham bu tavakkal taqvodi qilmasa ham zo'r yashayapti deyotgan bo'lsa, kallamiz yaxshi ishlataylik. Bu sabablar musulmonlar uchun. Qiyomat kunida Alloh taolo kofirlarga tarozini qo'ymaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kunadi birida chiqdi, yuzlariga qamishdi. Ana shu namatni izlari botib qolgan edi.
Hazrat Umar qarab yig'ladi. Mayub degan Umar. Umar nima yig'layapsiz dedi. Yo Rasululloh dedi. Kisro, Qaysarlar o'sha payt Rum Fosti podshohlari ipak ko'rpa to'shayotganda rahmatanil alamin bo'lgan sizdek zot qamishni ustida yotibdi-ya, shunga qarab yig'layapman deganda yig'lamang dedi. Ular uchun dunyo, biz uchun oxirat. Ular nasibasini dunyoda o'zida oladi. Biz uchun oxirat bo'lishiga kifoya qilmaydimi sizga dedi. Xo'p, taraqqiy top ketyaptilar bu sababni qilmasa ham. Birodarlar, ilmiy taraqqiyotni, moddiy tomondan rivojlanishlikni sababini kim qilsa, o'sha o'tib ketaveradi. U farqi yo'q musulmonmi, kofir bo'lishligi. Bir paytlar bobolarimiz Buxoriy, Termiziy, Ibn Sino, Xorazmiy ulug'beylar dinni mahkamlab, ilmni o'stirishlik sababini qiluvdi, dunyoga ustoz bo'lishdi. Hozirga kelib turib biz dunyo ilmidan tashavordik, uni bo'la olmayapmiz. Bu bayroq ana shu g'arb mamlakatlariga o'tib ketdi. İlim bilan ular shug'ullanyapti. Albatta ular o'sadida. Biz na dinni qilyapmiz hozir, na dunyoda qilyapmiz. Yana musulmonchilikka tashlatib qo'yapmiz. Ular u sababni qilmasa ham zo'r yashayapti-ku. Bilasizlar, zo'r yashayotgan haqiqatan. Biz bu yerda aytilgan narsalar, birodarlar. Ana shu topayotgan pulimizga bosh bachog'imizdan kirib ketmaylik. Allohga aytgan ibodatini qilib, ozgina harakat qilsak ham kelaveradi, deyapmiz. Biz sizlarga xotirjamlik bo'ladi qalbingizda, deyapmiz. Boy bo'lib qolasizlar, demayapmiz. Tushunarlimi, birodarlar? Boylik xotirjamlik emasmidi? Yoki xotirjamlik emasmidi boylik? Agar bu g'arb mamlakatlari, birodarlar, zo'r bo'lib o'sib ketayotgan bo'lsa, Od, Samud qavmlarni Alloh taolo qanday qilgan edi? Ularni boyligi hech narsa emas ularni oldida. Od qavmi haqida o'tganmiz mana payg'ambarlarni qissasida. Bo'ylari 60 metr bo'lgan. Yer yuzida hech kim barobar ovasiga kela olgan emas ularni. Hatto rivoyatlarda keladi, ko'chaga tergan devorlarini bitta g'ishi oltindan, bitta g'ishi kumushdan bo'lgan ekan. Nima bo'ldi? Shah chiqdimi? Nima bo'ldi oxirida? Halok bo'ldimi? Birodarlar, kecha Aslanovgani gapirdim. Biz ana shu pul topaman deb Aslanovga do'nimiz o'tib ketmasin. Biz ibodatni zo'r qilaylik, chiqishimiz avtobus kelaveradi bizga. Kutmaymiz. O'sha kutmaganimiz uchun Alloh taolo bersin. Bu darslardan maqsad, birodarlar, boy bo'lib ketamiz ekan degan narsa bo'lmasin. Bo'larmiz Alloh taqdir qilgan bo'lsa, lekin maqsad bo'lmas. Xotirjamlik. Abdurahmon ibn Avf millioner bo'lgan. Abu Bakr millioner bo'lgan. Suhayb Rumiy kambag'al bo'lgan. Abu Dardo kambag'al bo'lgan, Bilol kambag'al bo'lgan, Abu Hurayra kambag'al bo'lgan. Lekin hammasi zo'r yashagan. Boyi ham, kambag'ali ham. Chunki iymon degan narsa birinchi o'rinda turgan, Allohni muhabbati turgan, birodarlar. Biz tavakkul qilganda, taqvo qilganda, istig'for etganda Alloh esimizda tursin, inshaalloh bir narsaga zor bo'lmaymiz. Ana shu savol bergan birodarlarga javob shuki, biz boylikni va'da qilmayapmiz kimga. Biz Alloh taolodan oyatlarini, payg'ambarimizning sunnatlarini o'qib, mana shularga rioya qilinsa xotirjamlik bo'ladi degan narsani aytyapmiz xolos. Boylik deganda islom xotirjamlik nazarda tutadi. Alloh subhanahu va taolo mana shu aytilgan mavizalarga. Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.